Assalomu alaykum barchaga. Ushbu roligimizda O'zbekistonlik MMA jangchilarimizning yangi janglari va raqiblari haqida aniqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Video barchaga keng tarqalishi uchun like bosib qo'ying. Biz esa boshladik. Mahmud Murodov jang qiladigan UFC London turniri kardi ma'lum bo'ldi. Hamiltonimiz asosiy kardda jang qiladi. 22-iyul kuni Buyuk Britaniya poytaxti Londonda joylashgan arenada navbatdagi UFC Fight Night turniri bo'lib o'tadi. Mazkur musobaqada o'zbekistonlik Mahmud Murodov ham jang qilish haqida xabar bergan edik. Unga o'sha kuni amerikalik Brian Barberena raqiblik qiladi. Jang asosiy kardda bo'lib o'tadi. Turnirning umumiy kardi bilan tanishing. Markaziy jang og'ir vaznda Thomas Pinal Martin Tiburaga qarshi. Co-main event ayollar o'rtasida o'ta yengil vaznda Molly McKen, Yulia Stoyarenko. O'rta vaznda Mahmud Murodov Brian Barberenaga qarshi. Murodovning ushbu jang haqidagi gaplari. Jangga roparosa bir oydan kam vaqt qoldi. Polshadagi Ankos MMA'ga yig'in mashqlarini o'tkazish uchun keldim. G'alabaga erishish uchun ko'p mehnat qilishimiz kerak, dedi hamyurtimiz Mahmud Murodov. Murodovning ushbu jangida chin dildan omad tilaymiz. Murodov ushbu jangni yutqazishga haqqi yo'q. Aks holda UFC bilan xayrlashishiga to'g'ri keladi. Anvar Zeuzbek Boynazarovning keyingi jangi aniq bo'ldi. U navbatdagi jangini K-1 yo'nalishida jahon chempioni Kento Haraguchiga qarshi o'tkazadi. Raqib aniq, lekin hozircha jang sanasi ma'lum emas. Boynazarov asta-sekinlik bilan kuchliroq bo'lib, yana UFC'ga qaytishini ma'lum qilgan. Boynazarovning muxlislari bo'lsa, videoga like bosib qo'ying. Biz esa davom etamiz. Said Yoqub Qahramonov UFC'ga 2024-yilda qaytishini ma'lum qildi. Ajoyib janglar haftasi. Shu hafta biroz tanaffusdan keyin UFC dahshatli janglar bilan qaytmoqda. Ushbu kartda Charles Oliveira Daniel Dariushga qarshi, Irene Aldana Amanda Nunesga qarshi o'z kuchini sinab ko'rmoqchi. Ushbu kartdan Amanda Nunes va Charles Oliveiraning g'alabasi uchun AdinXBet orqali yaxshigina daromad ishlab toping. Buning uchun kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting. Ro'yxatdan o'tayotganda promokod degan joyga tahlil MMA kalit so'zini kiriting va 2 million 600 ming so'm bonusni oling. Sevimli jangchingiz g'alabasi uchun yaxshigina omad ishlab toping. Barchaga omad, biz esa davom etamiz. Murodjon Ahmadaliyev Tapalesga qarshi revan jangida ishtirok etmaydi. Unga boshqa raqib berilgan. Murodjon Marlon Tapalesga qarshi jangda kamarini boy bergach, Ahmadaliyevning vakillari WBA'dan revan jangini so'ragandi. Tapales jamoasi esa 25-iyul kuni WBC va WBO kamarlari uchun bo'lib o'tadigan Naoya Inoue hamda Steven Fulton jangi g'olibiga qarshi ringga chiqish uchun ruxsat so'ragan. WBA Ahmadaliyev promotionlarining so'rovini rad etgan va Tomoki Kamedaga qarshi jang o'tkazish vazifasini qo'ygan. Ushbu jang eliminator maqomiga ega bo'lib, uning g'olibi WBA kamariga majburiy da'vogarga aylanadi. Demak, Murodjon Ahmadaliyevning keyingi raqibi Marlon Tapales emas, Tomoki Kameda bo'ladi. Ushbu jang g'olibi majburiy da'vogarga aylanadi. Katta ehtimol bilan Murodjon Ahmadaliyev ushbu raqibini mag'lub etib, yana kamar uchun jang qiladi va yana chempion bo'lish ehtimoli juda katta. Tashkilot o'z navbatida Tapalesning so'rovini qabul qilgan va unga keyingi da'vogarni erkin tanlash imkoniyatini taqdim etgan. Filippinlik bokschi Fulton Enoa jangi g'olibiga qarshi ringga chiqmoqchi. Barcha o'zbek MMA va boks yulduzlarimizga omad tilagan holda roligimizni yakunlaymiz. Sizlar bilan Tahlil MMA kanali edi. Tezkor yangilik uchun videoga like bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.